biz odamlar doim qayergadir shoshamiz. Kimdir o'qishga, ishga, muhim uchrashuvga yoki xarid qilishga. Shu bilan birga biz doimo bank xizmatlariga muhtojmiz. Kundalik shovqin so'ronda ba'zida bank filialigacha yetib borishimiz qiyinlashadi. Ammo bank shundoqqina yo'limizda joylashgani hamma narsani o'zgartirishi mumkin. Asaka bankning ana shunday mobil ofisi poytaxtimizning aholi zich joylashgan hududlaridan birida paydo bo'ldi. Qulay tomoni u Chilonzor metro bekatiga kiraverishda joylashgan va bu yerda jismoniy shaxslar uchun eng keng tarqalgan xizmatlar taqdim etiladi. Asaka Bank bu kabi ofisni ilk marotaba ochmoqda va unga katta umidlar bog'laydi. Bu borada eng izgu tilak esa mijozlarga yanada yaqinroq bo'lish. Taklif etilgan mehmonlar orasida xorijlik mutaxassislar ham bor. Masalan, tajribali tahlilchi Olga Ulyanova uzoq yillardan buyon O'zbekiston bank sektori bilan yaqindan tanish edi. Bir yil oldin esa u Asaka Bankning direktorlar kengashi a'zosiga aylandi. Bugungi mobil ofisning ochilishi bankimiz mobilligining namoyishidir. Misol uchun, 30 yil oldin banklar yopiq bir majmualar edi. Ularga oddiygina kirib borishning o'zi qiyin edi. Bugun esa biz barcha bank xizmatlarini oddiygina mobil telefon orqali olishimiz mumkin. Ammo ba'zida odam maslahat yoki yordamga muhtoj bo'ladi. Shu sababli bizning mobil ofisimiz chakana mijoz sari yo'l bo'lib, bu yerda siz eng kerakli xizmatlarni olishingiz mumkin. Joy garchi kichik bo'lsa-da, juda qulay va samarali ekan. Axir maqsad mijozga tez va sifatli xizmat ko'rsatishdan iborat. Bunday mobil ofisda bank xodimlari qanday masalalarni hal qilishga yordam bera oladi? Mijozlarga qulaylik yaratish maqsadida Asaka Bank, ya'ni Shayxontohur filiali qoshida mobil nuqta tashkil topdi. Bu loyihamizni O'zbekiston Respublikasida birinchi loyiha bo'lib, buni yutuqlari nimadan iborat? Shu bozor tomonlari asosida ipoteka kreditlari, mikroqarz, avtokredit, bizani turli mahsulotlarimizdan xalqimiz foydalangan holda buni 30 daqiqada rasmiylashtirish mumkin bo'ladi. Va undan tashqari bu yerda bizda kassamiz mavjud bo'lib, kassada turli xil to'lovlarni amalga oshirilishi mumkin. Ochilish munosabati bilan bankning birinchi mijozlariga esdalik sovg'alar topshirildi va bu hali hammasi emas. Loyihaning ekologik jihatdan qulayligini alohida ta'kidlashimiz kerak. Ofis temir konteynerdan qilingan bo'lib, unga ikkinchi hayot sovg'a qilindi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Konstruksiyaning eski karkasi qoldirilgan bo'lib, u demontaj qilindi. Loyiha ustida bankning tajribali mutaxassislari ishladi. Asaka Bank bu bilan cheklanib qolmaydi. Bu hali boshlanishi. Joriy yilda poytaxtimizda yana 14 ta shunday samarali inshootlar paydo bo'lishi rejalashtirilgan.